Ferro O'zbekiston qurilish materiallari va elektr aksessuarlari bozorining yetakchisi. 2002-yildan beri kompaniya bitta do'kondan butun mamlakat bo'ylab 10 mingdan ortiq mijozlarga ega kuchli tarmoqqa aylandi. Ammo biznes o'sishi bilan eski vositalar ishlamay qoldi. Excel va tarqoq dasturlar endi savdo, omborxona va moliyaviy boshqaruv bilan shug'ullana olmasdi. Hamma narsani bir joyga jamlaydigan tizim kerak edi. 2021 yilda biz oldimizga katta maqsad qo'ydik: biznesni tizimlashtirish. Shu yo'lda biz biznesni boshqarish vositasi sifatida SAP Business One dasturini tanladik. Keyinchalik bu eng to'g'ri qaror bo'lib chiqdi. Nima uchun aynan SAP Business One? 1С bilan solishtirdik. Business One'da masshtablashtirish uchun, kelajakda o'sish uchun kerak bo'ladigan yechimlar borligi uchun Business One'ni tanlaganmiz. Biz Altitude jamoasi bilan hamkorlikda biznes tizimini joriy etdik. Ular nafaqat dasturchilar, balki haqiqiy biznes maslahatchilardir. Bugun biz biznesni tizimlashtirish va avtomatlashtirishga erishdik. Mijozlar soni va mahsulotlarimiz assortimenti 3 barobarga oshdi. SAP Business One biz to'g'ri ishlash va to'g'ri qaror qabul qilishimizda asosdir. Ferro va SAP Business One muvaffaqiyat yo'lidagi ishonchli hamkorlik. Altitude sizning biznesingiz uchun texnologik sherik.